Halicha Maymunlar sayyorasi filmi haqiqatga aylanmadi. Lekin xitoylik olimlar inson miyasi genini maymunga o'tkazishdi. Ular maymun miyasiga MCPH1 inson miyasi genini qo'ydilar. Bu gen olimlarga ko'ra inson miyasining rivojlanishi uchun muhim. Odam miya geni o'tkazilgan maymunda xotira kuchaygan. Biror voqeaga munosabat bildirish ham tezlashgan. Lekin maymun miyasi kattalashmagan. Odam miya geni ko'chirilgan 11 maymundan qariyb yarmi o'lgan. Olimlarga ko'ra, bu tajriba axloqqa zid emas. Chunki makaka maymunlar irsiyati insonnikidan farqli. Biroq Britaniya hayvon huquqlari himoyachilari norozi. Olimlar odamzod miyasi qanday kattarib kuchayganini o'rganishmoqchi. Maymunlar bilan irsimiz 98% bir xil. Lekin biz insonlar aqllimiz. Qaysi gen biz odamlarni maymundan aqlli qilgan? Olimlar shuni topishmoqchi.